Bolla bolla, hammaga salom, qalaysizlar? Xullas bolla, yangi yildan bitta aytib o'tmoqchiman. Migalkam zamona kelgan, nega pustoy bu? Az bir minut. Vuh dey. Bolla bolla. Qarochi buni o'rnatib qo'ygan ekanmiz, men bor uzr. Mana bu tomonda mana. Xo'p, bu yerda 18 xil yonadi. Migalkamizga bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin. Xolisilar mana 1 2 3 4 5 6 7 8 tali, xolisi 6 tali, xolisi 4 taligina qilib beramiz. Xohlagan stilda yonadilar. Xullas bolalar, buni obzorni qilib sizlarga o'tkazib yuboramiz-da. Xo'p, yana bitta yangilik. Ya'ni mana любой avtomobilning orqa lavvoyiga mana bunday qilib yopishtirib olasizlar-da. Xo'p, podfarnik, tormoz, pavorotnik va albatta migalkasi ham bor. Shunaqa chiroyli rangda yonadigan bitta stopimiz bor. Hozir men sizlarga yoqib ko'rsatib beraman buni. Xullas, qaranglar bolalar, hozir podfarnikni yoqamiz. Xo'p. Так. Mana podfarnik, mana shunaqa bigushi bo'ladi. Endi men просто birlashtirib qo'ydim, bu mana ajraydi-da mana bu tomondan mana. Endi mana pavorot yoqamiz. Mana pavorotdan bigushi shunaqa bo'ladi. Xo'p, xullas bu o'ng tomon deb hisoblasak, endi chap tomonni yoqamiz. Xo'p, bunisi chap tomonga mana. Pavorot yoqqaningizda pavorot belgisini bildirib turadi. Tak, endi tormozni yoqamiz. Ya'ni tormoz bosganingizda mana tormoz bosib qo'yib yuborasizlar-da. O'zi sekin kelib uchadi. Xullas, mana shunaqa. Valla, mana bu narsani ham harakatini qo'yinglar endi. Xo'p, ob-havo sovuyapti. Bilib bo'lmaydi, akkumulyatorni o'lib qolgan bo'lishi mumkin, ya'ni peremichka yo'q zo'lishilar uchun.